Fatoni tillo, ichi vengi rang. Xo'p, bu sizga qolgan bemalol to'g'rilab olsangiz bo'laveradi. Vengi rangni kumushga deb zakaz bersangiz bemalol qilib beramiz. Son raqamlarga iltimos qiling, yordam beraveramiz. Assalomu alaykum, O'rmon kompaniyasining YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar uchun yana obzorlar davom ettiramiz. Bugungi obzorimizda elegant lyustramiz. Siz esa hoziroq kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Hali ham obuna bo'lmay kuzatyapsiz ekan. Biz boshladik. Xo'p, bu lyustramiz undan oldingi obzorlarimizda ko'rsatganimizdek katta lyustra emas, kichkina variantdagi lyustramiz. Buni ko'proq xonadonlarni, uylarni ichiga, oshxonaga, mehmonxonaga, endi hamma har xil joyga qo'yadi. Shunaqa bo'ladi. Ya'ni bu lyustramizni 10 xilga yaqin ranglari bor. Hozir videoning davomida ranglari, umumiy gullari, narxlari bo'yicha ham tanishtirib o'tamiz. Demak, boshladik. Hop, bu tarafdagi rangimiz mebelniy rang. Mebelniy rang bo'ladi-da, bitta o'rtada katta plafon bo'ladi. Gullari atrofi Versace gul bo'ladi. O'rtadagi gul, как o'zimizni O'rta Osiyoni eslatadigan gullar. Haligi o'tovlarda shunaqa gullar bo'ladi, bilsangiz. Shuni Versace gullar bilan uyg'unlashtirilgan. Xullas bu faton, ya'ni tilla fatonga korishniy qilingani. Xo'p. Endi bu tarafda tilla fatonga oq. Bu ham juda o'ziga xos chiroyli tovlanib turadi. Xo'p, keyingisi oq. Endi bu fatoni kumush desak to'g'riroq bo'ladi, chunki kumush rangga tortadi. Fatoni oppoq. Xo'p, bundan keyingisi ham o'sha bu rangga bir xil, ya'ni MDF oq, fatoni sariq, ya'ni tilla rangdagisi. Xo'p, bu tarafdagi rangimiz, bu rangimiz, xo'p, fatoni sariq, MDF, ya'ni biz buni mokriy rang deymiz. Mokriy asfalt rang. Shunaqa. Aynan xuddi shu mokriy MDFda nimasi ham bor, kumushi ham bor. Mana. Mana bu yerda fatoni kumush, MDF mokriy. Bu ham o'ziga xos chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, bu sizga qolgan bemalol to'g'rilab olsangiz bo'laveradi. Ha. Plafonni qo'ygandan keyin o'zingizga moslab qo'yib olsangiz bo'ladi. Agar mabodo qo'ya olmasangiz, telefon raqamlarini iltimos qiling, yordam beraveramiz. Xo'p, bu tarafdagi rangimiz bu rangni vengi rang deyshadi. Bizning texnologlarimiz. Ya'ni nimasi tillo, fatoni tillo, ichi vengi rangda. Bu ham bir boshqacha rang. Vengi desalar ham tushunishadi. Xo'p, bu mebelniy svet boshida ko'rsatdik. Mebelniy svet. Xo'p. Menimcha ranglarimiz tugadi. Ranglarimiz umumiy holatda shunaqa 10 xilga yaqini bor. Endi buni deylik zakaz berishingiz mumkin. O'zingizga xohlaganini, ya'ni misol uchun deylik mana buni vengi rangda tilloga, vengi rangda kumushga deb zakaz bersangiz bemalol qilib beramiz. Xo'p, bu lyustramizni narxiga kelsak, narxi atiga 220 ming so'm. Bu narximizni eslatib o'tamiz. Siz ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'ldan xarid qilgan holatingizda bo'ladi. Agar siz ko'proq olmoqchi bo'lsangiz, do'konchi bo'lsangiz yoki aynan shunaqa qurilish mollari sotsangiz, quyidagi raqam bilan bog'lansangiz, yana ham kelishtirib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Satka Kurikda joylashgan. Kommentariyada yozing, o'zingiz qiziqtirgan savolni yoki quyidagi raqam bilan bog'lansangiz, batafsil ma'lumot berishadi operatorlarimiz. Sizni showroomimizda kutib qolamiz yoki buyurtma qilsangiz O'zbekiston bo'yicha ham yetkazib beramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.